Assalomu alaykum hamshaharlar. Moskvaga yetib keldik, akalar, ukalar. Surxondaryoga odam olamiz. Sarosiyogacha taylaymiz, akalar, ukalar. Прямой. Moskva, Podmoskvalardan odam olamiz. Kaluga, Tver, Tula, Moskva, Podmoskvalardan, Ryazan, farqi yo'q. Qo'ng'iroq qilaverasizlar, akalar, ukalar. Adreslarni olib, adresga Surxondaryoga oxirgi manzil. Через Toshkent kiriladi, akalar, ukalar. Qarshiga ham, yo'lga ham tayinlab o'tkazib, Jizzax, Samarqand. Ketadigan akalar, ukalar, qo'ng'iroq qilaveringlar, ekranlarda nomerlar qoldiramiz. Surxondaryodan Moskvaga qaytadigan aka ukalarga ham nomerlar qoldiramiz, telefon qilaverasizlar. Yuk pochta xizmatlari. Hamma yo'q bor, aka ukalar, qo'ng'iroq qilaveringlar. Layk, подписка bosib qo'yasizlar.